Bozorlardagi holatlarni o'rganishda davom etamiz. Hamkasbimiz Navoiy viloyatidagi yirik dehqon bozorlarida bo'lib, u yerdagi savdo-sotiq va narx-navoni o'rgandi. Shuningdek, aholi munosabati bilan ham qiziqdi. Hozirgi lavhamiz shu haqida. Navoiy shahridagi Saxovat dehqon bozoridagi narx-navo, mahsulotlarning turi, qo'yinki xizmat ko'rsatish sifati aholiga o'ziga xos qulaylik yaratib, xaridorlarning kundalik ehtiyojini qondirmoqda. Ayniqsa go'sht mahsulotlarini sotish rastasida belgilangan tartib qoida hamda birinchi qo'l tamoyili asosidagi faoliyat turiga guvoh bo'lishingiz mumkin. Shuningdek, meva-sabzavot, sut, tuxum, baliq va boshqa qishloq xo'jaligi mahsulotlari savdo yarmarkalarida ham viloyat fermerlari va dehqon xo'jaliklari tomonidan yetishtirilgan sifatli mahsulotlarni aholiga maqbul narxlarda yetkazib berish, bank plastik kartochkalari orqali savdo qilish ko'lamini kengaytirishga alohida e'tibor qaratilgan. Ana shu maqsadda yil boshidan elga xizmat mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan yetarlicha oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi mahsulotlari zaxirasi yaratildi. Zaxiramiz shu yil hisobidan 150 tonna kartochka, 100 tonna piyoz, 50 tonna guruch, mosh, nahot 2 tonna zaxiralarimiz hozirgi kunga yetarli. Xalq oladigan mahsulotlardan minnatdor. Asosiy maqsadimiz xalqqa arzon sifatli mahsulot yetkazib berish. Narx-navoni oshib ketmasligini oldini olish. Daladan dasturxongacha ana shu tamoyilga asosan aholining asosiy turdagi oziq-ovqat mahsulotlariga bo'lgan ehtiyoji Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti, viloyat boshqarmasi va mutasaddi idoralar tomonidan doimiy o'rganilib, xalqimizning ehtiyoji talabiga mos sifatli va hamyonbop mahsulotlarni bozorlar hamda savdo rastalarida sotilishi tashkil etilmoqda. Xuddi shu kabi savdo yarmarkalari viloyatdagi barcha dehqon bozorlarida ham yo'lga qo'yilgan. Ularning barchasida elga xizmat arzonlashtirilgan rastalar orqali asosiy turdagi oziq-ovqat mahsulotlari bo'lgan go'sht, kartoshka, piyoz, sabzi va shunga o'xshash 20 dan ortiq turdagi mahsulotlar xalqimizga sifatli va arzon narxlarda yetkazib berilmoqda. Bunday qulayliklardan esa aholi juda mamnun. Mar bugun juda xursand bo'ldik bozorga kelib. Hamma narsa to'kin sochin, arzonchilik. Tuxum deysizmi, go'sht deysizmi, nima xohlasangiz hammasi arzonchilik. To'kin sochin. Ko'rib turibmizki, bozorimizdagi narxlar ancha arzonlashgan. Go'sht narxi 42 ming, kartoshka, piyozlar narxlari ham ancha arzon. Shakar, moy, un, kartoshka, piyozlar mana 2600, 2500, har xil narxda. Baliq mahsulotlarimiz ham bor, tuxum, hammasi arzon narxda. Xohlagan narsamizni xohlasak naqd pulda, xohlasak terminalda olyapmiz.